sizlarni 14 kunlik umra ziyoratimizga taklif etamiz. Avgust oyi uchun umra ziyoratimiz yana yo'lga qo'yildi. 14 kunlik umra ziyoratimiz Toshkent shahridan Jidda shahriga to'g'ridan-to'g'ri reys. Madina shahrida 4 kun, Makka shahrida esa 10 kun. Malikali ellik boshlari, 3 mahal ovqatlaring va eng yaxshi gostinisalar sizning xizmatingizda. Avgust oyi uchun umra ziyoratini biz bilan ado eting. Kechagi bo'lay, kechmaydi. Yo, bu atelar ko'zni qolyapti. Ati nima, sen ko'rmay qolsin deb. Boshqa o'tib ketmasin deb. Ha, yaxshi. Yo, bosh tovish top qoldingizmi? Top bo'z atchi. Xo'pingina. Yo'lni oldiga qo'yaman. To'xtatmasdan, yura to'xtatmasdan kir. Mana ko'zi. Musojilik to'yi bo'lyapti mana. Yaxshi. Qabul qildim. Yeah.
yetib qolmayapsizmi? Voyaga yetib. Endi hamar xonadan to'ylar bo'lsa, mana bugun xursandchilik ko'p. Shu oqim komandasidan Abdumalik ukamiz va nihoyat bugun uylanyapti. Aniq. Ko'rib turibsizlar, to'yda bugun to'y bo'lyapti. Mana bir yildan beri olinib ketyapti. Abdumalik qachon uylanasiz? Mana bugun to'y. Ko'pchilik kelaman degandi, lekin rahmat. Mana birinchilardan bo'lishi Tojikiston Respublikasidan qo'shni davlatlardan mana akalarimiz keldi. Amerika davlatidan mana hojilarimiz keldi. Toshkentdan keldi, Xorazmdan, Oltari, Buxoro, juda ko'p joylar, Marg'ilondan, Qirg'izdan, Rishtondan ham keldi. Shu yaxshi yerda qadam bosib kelgan hammalarga rahmat. Qolaversa, shu savolda turib bizni muntazam ravishda kuzatib kelayotgan barcha shu aka-ukalarga, opa-singillarga o'z minnatdorchilik bildiraman. Mana shu bugungacha mana pasi 5 yildan oshib mashhur Abdumalik ukamiz bilan ham ishqona paytida Abdumalik maktabda o'qiydi. Shu maktabdan chiqqan paytda olib ketardim. Mana shu bugungacha qancha videoroliklar chiqargan bo'lsak, o'shandan beri shu Abdumalik ukamiz montaj qilib, shu odamlarga chiroyli yoritdi. O'sha odamlar ko'rgan insonlarga yetkazib kelib bo'lsa, yig'latgan, yig'lagan odamlar ham shu Abdumalik tufayli mana shu o'xon tukanasi mana shu bugungacha mana ko'pchilik qo'llab-quvvatlayapti, hurmat qilyapti. Qolaversa mana Abdumalik ukamiz Umra Hasanxonlarga mana yaxshi insonlar jo'natyapti, ota-onalar jo'natyapti. Musobaqa yurganlarni qo'llab-quvvatlayapti, yurganlarni. Iloyim shu o'xon komandasiga ko'z tegmasin. Endi Abdumalik bitta tilagim dunyoda barcha yaxshilik tilab qolaman. Har doim chiroyli xonadonga xursandchilik bo'lsin. Qolaversa safarda turib Abdumalikjon tabriklayman. Kecha juda ko'pchilik tabriklarni yetkazib qo'yindi. Endi qahva qolmasin. Juda ko'p olmasin. Tabriklarni baxtli bo'lin. Onangizni baxtiga sog' bo'ling. Kelasi yil xudo xolasa mana shu chuqur to'ylarda mana xotinimiz Rossiyadan kelibdi, ko'rib qolaman. Keling xotinimiz. Mana Rossiyadan kelibdi. Proyektlaman dedi, proyekt bo'lsa to'g'ri ketdi. Hisob berdi. Chunki musofirda nonni ish oson emas. Bu hafta mana Usmon hoja kelamiz. Mana Umidjon aka mana beryapti mana. Dilmurodjon hoji mana 2-3 kundan beri mana shu yerda xizmatda. Qolaversa kadr ortida turganlarga rahmat. Usmon hoji aka, Umidjon aka sizlarga so'ragan rahmat. Boburjon sizga ham rahmat. Baxtlimiz. Endi namozni birdaniga boshqalar so'z berib qo'ysam xafa bo'lasizlar, bundan ko'ra bermayman bo'lgan. Ikkita Anvar tilagim bo'ladi. Baxtli bo'lgan. Ahli bu. Ahli bize koyuyorlar ama pek. Ahli Karimcan Rasulü. Şükür Rasulü şahitler. En yakın dükkanız. Maç dükkanımızın oğuz bir ama. Pandamızın oğuz bir ama. Çünkü acayip dükkanımız. Üçü aşağı. Oğuz koşuyor. Hiç de çok iyi kısmatı çerçeveyiz ama. Yapıyoruz. Bu da olası 2023 için nasip koşsa Karimcan Rasulü bu projektörlerin müziği albatta xizmat qiladi. Mana bugungacha Umidjon Mamatov xizmat qilyapti. Xohlasa birgalikda olamiz, ha? Sog' bo'linglar. Tilaklar xudo xohlasa keladi, yor keladi. Keladi. Oh, my God.
hurmatli mehmonlar, sog'sizlar, salomatmisizlar? Sog' hojaga bizning keling. Assalomu alaykum. Degan mehmonlar va mehmonlar, qisqa qilib aytamiz, otalarini Alloh rahmat qilsin, otalarini o'shaga hurmat bo'lsin, umri o'xshamasin, onasining baxtiga sog' bo'lsin. Abdumalikka nima qalbizdagi yaxshi niyatlar bo'lsa, Alloh bersin. Oxir muhtamal azizlarimizdan kelib, obunachilar nomidan juda ko'p tabriklar bo'lib turibdi. Hammamizni sizni chin qalbimizdan tabriklayman. Abdumani juda yaxshi bo'ldi. O'sha oxir muhtamal azizlarimizdan hammasini chiqarganmiz. Xursandmiz. Yonida turishimizni kutganimizdan Alloh nasib qilgan bilan xursandman. Amerikadan opamiz yettilar, Amerikada ko'rib turibdilar, rahmat opa, tanjonim sog' bo'lsin.
to'g'risida bizning ekskursiya. Hammalarga rahmat. Ko'rganingizda ofisda endi ochilgan. Ofisda gapirgan gaplar. Uydan kerak beraman deganda. Bu masalada o'ynaydi shu yerda degan. Men o'ldim. Jahongiraga yo'q, Jahongiraga xato bo'ladi. Karmaga. Mana go'zimana Respect.